Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants. J'ai une question à vous poser. Est-ce que vous êtes déjà allé en France? Parce que si vous êtes déjà été en France, vous avez dû sûrement remarquer que c'est vraiment important les règles de politesse. Et en plus, il faut dire que dans chaque pays, il y a ses règles de politesse et c'est pourquoi c'est aussi important de savoir comment être poli en France. Et alors de ça, on va parler aujourd'hui. Assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan Fransiya haqida yana kengroq gaplashamiz va juda ham muhim mavzuni ko'taramiz. Bu mavzu demak, règles de politesse en français, ya'ni fransuz tilida Fransiyada xushmuomalalik qoidalari. Bilasizlarki, har bir xalq o'zini demak xushmuomalalik qoidalari bor va unga albatta rioya qilish kerak. Va albatta fransuzlar aynan juda ham ko'p bunga e'tibor berilgan xalqlardan biri. Bugun biz sizlar bilan eng muhim qoidalarni o'rganib ketamiz va xudo xohlasa siz Fransiyaga borganingizda o'qish uchun yoki demak sayohat uchun siz o'zingizni juda ham chiroyli tomondan ko'rsata olasiz. Alors, on commence à apprendre les règles les plus importantes. D'accord. Première règle, c'est bien sûr, n'oubliez pas de commencer par bonjour. Lorsque vous entrez dans un magasin ou pour demander un renseignement, il est important de commencer par dire bonjour. Voilà un exemple. Bonjour, je cherche un cadeau pour l'anniversaire de mon frère. Bonjour, oui, bien sûr. Vous avez déjà une idée? Ya'ni birinchi qoida, demak, Fransiyada har doim biron bir gapni boshlashdan oldin bonjour bilan boshlashingiz kerak, ya'ni salom berishingiz kerak. Ya'ni magazinga yoki masalan boshqa joyga kirsangiz, ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, masalan aeroportda yoki vokzalda, unda ham har doim siz albatta birinchi bo'lib gapingizni bonjourdan boshlashingiz kerak. Albatta o'zbeklar uchun bu qiyin masala emas, chunki bizlarda ham shunaqa odat bor. Biz har doim hattoki notanish odamga ham birinchi bo'lib assalomu alaykum deb aytamiz. Mana ko'rganingizdek, fransuzlarni va o'zbeklarni juda ham o'xshash tomonlari ko'p. D'accord, on continue. Le thème est vraiment important pour la langue française, c'est vouvoiement et tutoiement. D'accord, la question du vouvoiement ou du tutoiement est assez subtile. En général, on vouvoie les personnes que l'on ne connaît pas, sauf s'il s'agit d'un enfant, par exemple. Dans les cas où les deux grands adolescents qui se parlent pour la première fois dans la rue, par exemple, pour se demander l'heure ou son chemin, cela dépend. C'est un cas limite entre le vouvoiement et le tutoiement. Ya'ni Fransiyaga borganingizda yana bitta juda ham muhim demak masala bor. Bu vouvoiement, ya'ni sizlash yoki tutoiement, sanlash masalasi. Demak Fransiyada bu haqida juda ham demak aniq qoidalar mavjud. Qolganlarini esa albatta biz hozir yana qarab ketamiz. Demak, birinchi bo'lib albatta siz odamni tanimasangiz, les personnes que l'on ne connaît pas, ya'ni tanimasangiz, siz albatta unga vouvoyer qilasiz, ya'ni sizlab gapirasiz. Dans les cas où les deux grands adolescents qui se parlent pour la première fois, ya'ni agar ikkita katta odam uchrashib qolsa, ular albatta masalan vaqt so'rash uchun yoki yo'lni ko'rsatish uchun ko'pincha sizlab gapirishadi. Qaysi holda faqatgina sanlash mumkin? Ko'pincha bu agar katta odam, ya'ni adolescent, enfant bilan, ya'ni bola bilan, kichkina bola bilan gaplashgan holda. D'accord. Mais en cas de doute, c'est toujours mieux de vouvoyer son interlocuteur quand on ne connaît pas une personne. Exemple, excusez-moi, vous savez si ce restaurant est ouvert? Oui, bien sûr, il ne ferme
jusqu'à 23h. Merci. Ya'ni siz qachonki ikkilansangiz, sanlash va sizlashni orasida tanlaganingizda albatta ko'proq sizlashni tanlashni maslahat beramiz. Chunki ko'p hollarda aynan sizlab gapirish bu to'g'riroq. Mana misolda ko'rganingizdek, sizlab gapirib restoran qachon ochilishini, qaysi vaqtgacha ochilishini so'rayapti. D'accord. Mais la tendance aujourd'hui est davantage au tutoiement, notamment avec Internet et avec le monde de la nuit. Mais lorsque c'est informel ou en famille, par exemple, on ne se vous voit pas. Sauf dans certains cas très rares, les membres d'une même famille peuvent se vous voir. Pourriez-vous me passer le sel, je vous prie, Marie-Florence? Oui, bien sûr, Charles-Edouard. Yani demak Fransiya albatta hozir rivojlangan mamlakat va u yerda ham internet aloqalar ham juda ham ko'p rivojlangan. Shuning uchun borgan sari ayniqsa yoshlarning ichida tanimagan odamni ham sanlash ko'proq rivojlangan, ya'ni tutoyer deyish. Lekin oilada Fransiyada sizlamaydi, ya'ni ota-onasi bolasiga va bolalar ham ota-onasiga sanlashadi. Albatta bu biroz menimcha g'alatiroq eshitilsa kerak o'zbek oilalari uchun, chunki o'zbek oilalarida ko'pincha aynan ota-onani sizlash o'tin bo'lgan va juda kamdan kam menimcha sanlash uchraydi, to'g'rimi? Lekin Fransiyada bu to'g'ridan to'g'ri qabul qilinadi. Bu aksincha behurmatli emas, bu aksincha yaqin, demak inson yaqinligini bildiruvchi demak bitta element. Mana lekin shunaqa oilalar borki, bu oilalar ayniqsa ko'proq zodagonlarning oilasi, demak aristokratlarning oilasi, u yerda hattoki oilada ham bir-biriga, bolalarga ham ota-onalar va ota-onalarga nisbatan bolalar bir-birini sizlab gapirishadi. D'accord. Maintenant, on va vous donner quelques expressions de politesse pour faire une demande. Hozir esa biz sizlarga bir nechta demak kimgadir murojaat qilganingizda boshida qaysi gaplar bilan boshlashingizni ham o'rgatib ketamiz. Au début, on dit excusez-moi ou bien pardon ou bien s'il vous plaît. Ya'ni har bir gapingizni siz excusez-moi, kechirasiz, pardon xuddi shunaqa ma'no beradi. S'il vous plaît, iltimos deb o'zingizga diqqatni qaratib olishingiz kerak. D'accord. La demande en soi, on utilise le conditionnel pour être poli, surtout avec le verbe pouvoir et vouloir. Exemple, pourriez-vous me renseigner, s'il vous plaît? Je voudrais du pain au chocolat, s'il vous plaît. Yana siz biron narsani iltimos qilganingizda ko'pincha konditsionel ni ham ishlatishingiz mumkin. Ya'ni bu maxsus mayl, fransuz tilida konditsionel mayli bor. U ko'pincha ma'nosi aslida bu qana bir shart qo'yuvchi ma'noda ishlatiladi ko'proq, ammo pouvoir va vouloir fe'llari konditsionelda shunchaki o'sha iltifot ko'rsatish uchun, muloyim gapirish uchun ishlatiladi. Masalan, pourriez-vous shuni qilib bera olasizmi deb juda muloyim shaklda gapiriladi. Je voudrais un pain au chocolat, s'il vous plaît. Xohlardim, istardim. Sizlar albatta juda ham mashhur Zazni ashulasini bilasizlar. Je veux ashulasi. U yerda demak vouloir fe'li hozirgi zamon prezent shaklida ishlatilgan. Lekin agar siz kimgadir murojaat qilib shuni xohlardim, istardim deb je veux desangiz, bu juda ham qo'pol eshitiladi va odatda fransuzlar buni ishlatishmaydi. Faqatgina balkim o'zaro juda ham tanish bo'lgan odamlar bilan, notanish vaziyatlarda, notanish odamlar bilan
masalan magazinlarda va hokazo. Albatta pourriez-vous, je voudrais degan iboralarni aynan kondisionel zamonida ishlatadi. Demak, men sizlarga hozir uni yasalishini tushuntirib ketmayapman, chunki albatta buni keyinchalik batafsil o'rganamiz. Faqatgina aynan shu shaklini yod olishingizni iltimos qilaman. Ya'ni pourriez-vous shakli va je voudrais shaklarini ishlatib ketsangiz, siz har doim juda ham chiroyli demak murojaat qilgan bo'lasiz. D'accord. Dans un langage très formel, on utilise l'interrogation avec l'inversion. Exemple, pourrais-je avoir une réduction, s'il vous plaît? Ya'ni judayam rasmiy sharoitda biz har doim savolni inversiya bilan beramiz. Inversiya ichida bo'lsa, bu har doim demak o'rin almashish. Ya'ni odatda fransuz tilida har bitta gapning so'zni o'zini o'rni bor. Masalan, ko'pincha olmosh birinchi turadi, ya'ni ega birinchi turadi. Ikkinchi joyda esa kesim turadi. Inversiyada esa biz ega bilan kesimni o'rnini almashtiramiz. Mana ko'rganingdek, pourrais-je, ya'ni je pourrais o'rniga pourrais-je avoir une réduction, s'il vous plaît. Bu ham mana murojaatlardan biri. D'accord. Mais ce n'est pas obligatoire. Le ton et le contexte sont importants aussi. On peut être poli sans être formel. Albatta, bir xil holada biz pouvoir aynan fe'lini hozirgi zamonda ishlatishimiz ham mumkin. Shunchaki demak gapni ohangiga e'tibor bering va unda albatta siz muloyim gapirgan bo'lasiz. Ya'ni tu peux me passer le sel, s'il te plaît, desangiz ham bu ham to'g'ri bo'ladi. Yoki tu pourrais me passer le sel, s'il te plaît, deb murojaat qilishimiz mumkin. D'accord. Et n'oubliez pas que le verbe pouvoir se transforme à l'inversion à la première personne du singulier. Va yana bu narsaga e'tibor beringlar. Pouvoir fe'lini biz hozirgi zamon, ya'ni prezentda tuslagan bo'lsak, u demak o'zini asosiy shaklidan o'zgaradi. Ya'ni esingizda bo'lsa, pouvoir fe'li je peux, tu peux deb tuslanib ketardi. Lekin aynan so'rov demak shaklida puis je deb ishlatiladi. Masalan, bonjour, bonjour monsieur, que puis-je vous pour vous? Que puis-je pour vous? Ya'ni puis-je shakli bu aynan so'roq shakli. Endi hozir esa men darsimni tugataman. Albatta, bugun o'rgangan hamma birikmalarni yana birma-bir qarab va yaqin kelajakda balkim Fransiyaga borib sayohat qilib bularni ishlatishingiz imkoni paydo bo'lar. Yoki bu yerda ham hozir Fransiyadan kelib va juda ham ko'p O'zbekistonda ishlab yurgan fransuzlar ham bor. Ular bilan albatta muloqot qila olasiz deb o'ylayman. Hozir esa men sizlarga à bientôt deb qolaman. Madame Gulfiya.